Assalomu alaykum, Zo'r TV telekanalining muxlislari, hurmatli bolajonlar va ularning ota-onalari. Efirda Bola Shirin ko'rsatuvining navbatdagi soni va men mamnuniyat bilan bugungi mehmonlarimizni studiyamizning, sahnamizning markaziga taklif etaman. Shunday ekan, birinchi juftlikni, birinchi jamoani taklif etaman. Ajoyib xushovoz xonanda Nargiz hamda ularga sherikchilik qiladigan ajoyib aktyor, o'z muxlislariga ega bo'lgan inson Muslimbek Mo'minovni taklif etaman. Kelasizlar. Nargiz hamda Muslimbek Mo'minov. Marhamat. Keling, keling, keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, xormang? Marhamat, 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 marhamat. Ana endi bularga raqib jamoani taklif etamiz. Aziz Rametov hamda ularning yonlarida Mavludaxon Hikmatovani taklif etaman. Marhamat. Mavludaxon, marhamat qilasiz. Assalomu alaykum. Rametov, Rametov oilasining davomchisi. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsizlar. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Aziz mehmonlar, men tomoshabinlarimizga bugungi hamkorlarimizni ham aytib o'tishim kerak. Wanted savdo belgisi bugungi ko'rsatuvimiz hamkori. Aziz, qanaqasiz? Yaxshi. Degile salam etsin. Şoklukta hiç mi ahamet diyor? Vapşi konan. Vazı ettim mi? Ulvan var mı? Ulvan dediler mi ettim. Uzbekistan halk küydürgüsü de çakırın. Sen işte bak ahamet diyor bildi. Aziz, şirin kanaka hatıralar kagen yaşlıydı. Bolalıydı. Vay, cüde kop, cüde kop, cüde kop. Yaşlıgımızda indi, ayacanımız kelin salam etsin. Yollarda daire çalıp çıkardık değil mi? Kiçkin daire çalın bir deyem törenler değil mi? Bahçıge alı çıkma gel, lakin töyge çıkıl gel. Uzun mu kısım yetme gendi. Akem benim kısımını anmendi. Uyda akam xullas kelsa pul yo'q. Akam hayron. Key o'q deganlar bog'chaga kelganlar. Aziz, men senga velosiped olib bermoqchi edim. O'sha pulni qayerga qo'yding? Men balki yo'q. Kim velosipedni eshitdim-ku endi. Ha, akajon dedim. Men eslayman-da shuni. Akajon pul dedim, tokchada turgan kitob bor-ku dedim. 4-chi kitobni pastdagi, 7-chi kitobni tepasidagi, 8-chi kitobda dedim. Endi pulni olib kitobga taxlaganlar azizjon. Bitta, bitta taxlaganman-da. Pul tekis tursin deb. Uyga kelsam qatta velosiped. Hali ham shirami qolgan mana shu velosiped. Mo'luda. Mo'luda sizdan to'g'risini ayting. Haqiqatda aytadigan paytlar keldi. Voy ten. Shirin xotiralar. Ko'p bo'lgan, naqa xotiralarim ko'p. Unutilmaydigani, sirkda yo'qolib qolganman. Bitta sharni olaman deb kimdir semiz xotin turtilib ketgan deb menga. Kishim bilan oldimdagi pochchamni opalarim yo'qotib qo'yganman. Kim topgan oilani farzandiga aylantirsa? Militsiyaga oldiga borib, politsiya men yo'qolib qoldim. Uydagilarim topolmayapman deganman, nomerlarimni aytganman, mana shu nomerlarimni bilardim, uy adreslarini bilardim. Ko'rdinglarmi, hurmatli ota-onalar? Farzandingizlarga uy manzili, nabodo endi xudo ko'rsatmasin, uy manzili, telefon, hamma-hamma koordinatlarni yod oldirtiringlar. Ha, bolani kim pulga ham o'rgatmanglar, boyga. O'rgatmanglar. Yaxshilikka olib kelmaydilar. Bo'ladi-ku. Yo'q xotiralaringiz. Manda endi oilaviy hamma eslab haligacha kuladigan bittagina voqeani aytib bermoqchiman. Yoz fasli shunaqa qattiq issiq, bog'cha paytimiz. Men juda ham do'mboqqina bo'lganman, hali rasmlarimni taqdim qilaman, ko'rasiz. Do'mboq semiz qiz bo'lganman, meni ari chaqqan labimdan ishib ketganman, uyalib o'zimcha. Qishdagi kapishonlik baxmal paltochamni kiyib olmoqchi bo'lganman, yashirinish maqsadida, yuzimni kichraytirish uchun o'sha paytda. O'sha baxmal paltoni kiyib yoz chillasida. Yoz chillasi, oyoq ochiq, do'mboqlab ishib ketgan ko'zmami? Muslimbek. Yoshligimdagi eng qiziq voqea, dadam og'aynilariga ko'rish salom bergan deyshgan payti uyga mehmon kelganda, 2 yosh bola bo'lganman. Chiqib salom berish o'rniga yaxshimisiz deganmanda, o'sha bo'yi haligacha yaxshimisiz deb chaqirishadi meni. Xullas, qalam eslashib oldik. Eslashib oldik. Kelganingizlarga katta rahmat deymiz. Biz ko'rsatuvimizdagi shartlarni aytishdan avval sizlarni birozgina qizdirib olishimiz kerak bo'ladi. Bu shartni aytishimdan oldin jamoaga qanday nom qo'ydinglar? O'zingizlardan kelib chiqqan holda. Kichkintoylar. Kichkintoylar. Kichkintoylar jamoasi? Biziki Qaqajon. Qaqajon jamoasi. Ana jamoaga nom qo'yib oldik, kichkintoylar. Eng muhimi Qaqajonlar. Ana endi biz az mehmonlarimizni birozgina sinab olamiz. Sizdan boshlaymiz. Bismillah yigit. Tolib tandirning tagidan tanga topdi. Tolib tandirning tagidan tanga topdi. Tayyormisiz? Chuqur nafas olamiz. Marhamat, boshlang.
Tolib tandirning tagidan tanga topdi. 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 Yep, hayil menen. Nargis, sizga tez aytish. Burilishda qurilish, qurilishda burilish. Burilishda qurilish, qurilishda burilish. Bo'lib ketadi hozir. Bunda pas olamiz. Marhamat. Burilishda qurilish, qurilishda burilish, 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 burilishda qurilish, burilishda qurilishda burilish, burilishda qurilish, qurilishda burilish, burilishda qurilish, qurilishda burilish. To'qqizta. Qoyil, qoyil. Shishamba bo'lib ketdi oxiri. Katta rahmat. Qayerdadir burilish, burilish bo'lib ketdi, qurilish, qurilish bo'lib ketdi, hech qisi yo'q. Azbek. Tosh, jonsizmi? Mosh. Toshsizmi? Voy, muncha qiyin. Tosh jonsizmi, mosh toshsizmi? Jon toshsizmi, mosh toshsizmi? Tosh jonsizmi, mosh toshsizmi? Jon toshsizmi? Yutqazdim. Qabul qildim. Men jon sorog'ini bering. Bosh diqqat sizga. Molla. Norning nordon anori naridan. Norning nordon anori narida. Norining nordon anori narida, norining nordon anori narida, norining nordon anori narida, norining anori nordon norini nori. Qiyinda berdingiz bizga. Rahmat, rahmat. Birozgina bo'lsa ham yodlashdik, eslashdik, qizishib ham oldik. Ana endi shartlarimizga o'tamiz. Diqqat, birinchi shartimiz saflan deb nomlanadi. E'tiboringizni monitorga qaratasiz. Marhamat. Safland. Faqat boy bilan emas, buga ismlar bilan saflanamiz. Agar kim bizni tezroq saflay olsa, o'sha g'olib bo'ladi. A, aytgancha. Alfavitni bilasizmi? Bo'shga kelak bo'ladi. Qani ketdik. Bolajonlarimni ikkiga bo'laman va bu shartimni yana bir bor tushuntirib o'taman. Bolajonlarimni barchalarini ismlari bo'yicha saflab berishingiz kerak bo'ladi. Tayyormisizlar? To'g'ri xonaga xat o'rgan ekanmiz. Boshladik. Marhamat. Ismingiz nima? Farzona F. Ismi? Ayub. Ayub birinchida. Ismi? Yusuf. Nazok. Ismingiz nima? Iroda. Nazok. Nazok keyin. Yusuf Iroda Makmuna. Samina. Ismingiz? Ma'murbek. Qilini buqa kelmadi. M. Umidjon. Fani buqa qo'yamiz. Umidjon. Biz tayyor bo'ldik. I check. Qana. Mubina, ismingiz? Qaysi biringiz? M-da isming. Siz oilada bola tarbiyasi bilan ayollar ismingiz? Siz ham shug'ullaning? Nazokatmisiz? Yo'q, okey, boshiga turasiz. Xo'p, keling. Keling, keling. Voy, turmayapsiz. Keling, keling, keling. Yaxshi bo'lam. Bo'ldi, vaqt tugadi. Xo'p, bu shartimizda birinchi bo'lib, Qaqajon. Qaqajon jamoasi bolalarini saflab berishdi va ulardan boshlaymiz. Marhamat, bolalarning ismini birinchidan o'sha alfavit bo'yicha. Ayub. Azana. Marbek. Nazokat. Ozodbek. Samiya. Samiya. Xo'sh. Endi raqib jamoani bolalarni saflaganlarini tekshirib olamiz. Bu yoqdan boshlaymiz. Boshlaymiz. So'rang ismlarni. Iroda. Bizda A harfi yo'q. A yo'qmi? Yo'q. Bo'ldi, do'stlar. Yo'q, to'xtang mana. Aziz. Iroda. Maknuna. Safiya. Mubina. Voy. To'g'ri. Aralash qolishdi. Umidjon. Yusuf. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Bolajon jamoasida bir dona xatolik bor, shu o'rtasida xatolik bor ekan, ammo lekin Qaqajon jamoasida bitta ham yo'q. Sizlarga katta rahmat bolajonlar, joylaringizni egallab olinglar. Qo'y. Rahmat. Birinchi shartimiz bo'yicha Qaqajon jamoasi 10 ballni qo'lga kiritdi. Ana endi ikkinchi shartimizga o'tamiz. Ikkinchi shartimiz topdim, topaloq deb nomlanadi. E'tiboringizni monitorga qaratishingizni so'raymiz. Biz chizgan rasmlar sekka yoqadimi? Unda tezroq nima chizganimizni toping va 2 ballni qo'lga kiriting. 2 ball kammasmi? Kam bo'lsa 5 ball beramiz.
Bolajonlarimizni birini taklif etamiz. Birinchi rassom bolajonimizni. Keling. Uch yo'ningizda. Xo'sh, ismingizni aytasiz? Maknuna. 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 Mana e'tiboringizga Maknuna chizgan rasm. Marhamat. Quyosh deb o'ylashimiz mumkin, ha, lekin. Quyosh. Bu bolaning ko'zida quyosh yashil ham bo'lishi mumkin-da. Kunga boqar emasmi? Bo'lishi mumkin. Aha. Yashilda chizilganda. Biz kunga boqar dedik, xullas. Kunga boqar. Bo'ldi. Marhamat, bolajon. Biz Maknunani o'zi dedik. Yashil rangi ham bor ekan, qizil rangi ham bor ekan. Sochlari ham Maknunanikidagi ekan. Jelim. Nima deysiz? Men quyosh deb o'yladim. Quyosh deb o'yladim. Bo'ldi, sizning variantingiz quyosh ekan. Aziz, quyosh. Men Maknunani o'zi dedim, quyosh deb. Quyosh. Quyosh va kunga boqar. Siz qolmasin menga. Endi to'g'ri javobga quloq tutasizlar sizlar. Diqqat. Onaga yaqin bo'ling. Maknunani bu yerda nimani tasvirlagansiz? Koronavirus. Koronavirus buncha kayfiyatli. Buncha chiroyli. Buncha bu koronavirus. Men Maknunani o'zi dedim. Hoyil. Yenga olmaysizlar degan rasm bu. Tomoshabinlarga ham yoqdi rasmiy. 0000. Bal olmadingiz. Hayolga kelmagan variant. Kelinglar, navbatdagi rassom bolajonimni taklif etaman. Ismingizni aytasiz? Nazokat. Nazokat. Marhamat. Marojniyga o'xshaydimi men bu? Pultmi yoki? Lekin chi juda chiroyli chiqdi nima bo'lsa ham. Men shu pavilyonni deb o'yladim, mana mana shu pavilyonni tasavvur qildim. Pavilyonni qabul qilaymiz, mana shu turgan bizning sahnamiz. Juda ham yaxshi, marhamat. Biz turgan sahna. Ajoyib variant. Dumaloqchalarni qarang, g'ij-g'ij ma'no. Shirliklarmikin? Nazokat. Shirlini yaxshi ko'rasan nazokat? Bo'lmasa ham qand varoning. Yaxshi ko'rmaysan demak, shirli emas. 3 ta 6 ta barmoq 5 ta. Nargiz bularning gapiga kirib olmaydi. Qandoqcha ham emasmi? Ranglari kamalaydi. Chalg'itadi. Zada shunaqa bo'lgan bolajonlar. Xo'sh. Muslimbek. Variant. Muslimbek javob beradilar. Biz bo'yoqlar degan. Bo'yoq. Bo'yoq. Rangli bo'yoqlar. 6 xil. Qalam bor ekan. Plastilin. Shunaqa. Umuman bo'yoq. Ha, bo'yoq. Bo'yoq. Ana endi rassom qizimiz to'g'ri javobni o'zlari aytadi. Bu yerda nima tasvirlangan? To'rt. To'rt. Yemaydi. Mana aldoqchi ekan nazokat. Shirlimisan yo'q dedi. Joyiz egallashingiz kerak. To'rt tezroq chiroyli chiqdi. Yashang. Yana topolmadingiz. Yana topa olmadingiz. Mana ichimizda eng yosh kichkinaroq qizimiz bo'lsa kerak. Siz ham topa olmayapsiz. Shirinlik dedim. Qaysi shirinlik dedim? Keng. Ma variant deb so'ramadim. Qaysi shirinlik deb so'ramadim. Siz aytasiz. Yusuf. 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 Marhamat, Yusuf. Ha, bo'ldi. Biz topdik. Yo'q, balki boshqa narsadir. Yo'q, bo'ldi. Chiziqlari ham bor ekan-da. Qanaqa variant? Shunda qolamizmi? Ha. Mana Muslimbek zo'r variant aytdi. Bo'ldi, xato qilsak ham topdik, xullas. Qanaqa variant? Menga yoqdi shu variant. Biz konditsioner. Yaxshilab ko'ringlar tomoshabinlar. Konditsioner. Konditsioner. Qabul qilaman, marhamat. Iplari ham bor ekan-da, mana deydigan variant. Qabul qilaman, Muslim. Bilib bo'ladi. Siz variantlaringiz to'g'ri ku. Konditsioner deyishdi, bu. Konditsioner qaysi? Artel. Ha. Bir xil variantlarni aytsanglar bo'ladi. Qabul qilaveramiz. Artel. Havo sovutgich, havo sovutgich. Aniqroq, havo sovutgich. To'g'ri javob. Raketa. Raketa to'g'ri. Raketa deymiz. Menga ko'rsatib yubor o'g'lim. Tashlayapti. Taxtayla. Hurmatli boshlovchi, bizga Samir Yusuf. Konditsionerni qanaqa raketa deyish mumkin? Bo'ldi, obrazdan chiq. Bolam obrazdan chiq. Haqiqiy. Bu juda ham sho'x bola, taniyman buni. Yusuf, eting. Konditsioner. Bo'ldi. O'zimizga. Biz shunaqa shart qo'yamizki, bolajonlarga imkon qadar javobni umuman aytmang. Ko'ramiz navbatdagi rasmga qanaqa baho berasiz. Keling. Ismingizni ayting. Safiya. Safiya. Berasiz. Chiroyli ismingiz bor. Bu mani fikrimcha nima tuzdingiz? Bularga savol bermang. Ha? Aytmang javobni. Radujni svet. Bu kamalak. Mana aytib qo'ydi. Chiroqligini mana aytib qo'ydi. Chiroqligini aytdi. Qattigi chiroqligini topinglar endi. Bu radujni svet kamalak emasmi? Milliy kamalak. O'zingiz Toshkentdami bu? Milliy. Yordam berdi sizlarga. Ha, Toshkentda. Bo'ldi, bo'ldi. Muhokama qilib turinglar, marhamat. Bilasizmi, biz qatta ko'rganmiz, Toshkentda bor bu brand. Yo'q, kosmik korabldagi radujni svet bo'lsa kerak. Yo'q, qarang, anaqa bo'lib kirib ketyapti. Anaqadagi.
Galaktikadagi. Anaqa emasmi? Yo'q, ketmi. Labirint. Labirint xonada endi kirib ketyapti ichkariga qarab. Do'stimning qo'ng'irog'idan foydalansam mayli. Anvar aka, biz bu yerda mana trubaga o'xshagan shakl ko'ryapmiz. Suv kirib ketyapti yoki tunnel. Tunnelning yonlarida svetlari bo'ladi-ku. Bo'ldi, tushundim. Qani sizlarda? Mayli. Sizlarda? Dollarga o'xshatib orqasidan ko'rinib qolar. Opa, tushundim. Ha, bu dollar ko'ni. Xo'sh. Aziz, nimani ko'rayapsiz? Yer sayyorasining tashqarisidagi galaktika. Galaktikadagi kamalak ranglari. Bolani xayoliga kelmasa kerak. Bu ham chiroyli variant, bu ham zo'r variant, ham yaxshi variant. Ana endi meni qizim sizlarga to'g'ri javobni aytadi. Qani qizim, aytingchi? Bu yerda nima chizilgan, javobini ayting. Yana qayerdagi chiroq? Qayerdagi chiroq? Ashxobod tunneli. Ashxobodni ko'rganman. Ashxobod bu galaktika emas, suv tunneli ham emas. Ashxobod sayilgohidagi rasmga tushadigan joy, bezatilgan yo'lak. Selfi tushadigan joy. Bo'lmadi. Chiroqlar bilan bezatilgan yo'lak edi. Katta bo'lganman. Mana mana joy. Bizda boradi dedim. Yo'lak, bizi galaktika bo'lana qaraga qaytsin galaktika taklif etamiz. Ismingizni aytasiz. Mag'rurbek. Mag'rurbek. Bering rasmni. Mag'rurbek. Ulardan boshlab turasizmi? Bizni jamoada. SpongeBob, robot, ana qadimi, pogodi degan robot ham o'chirdi. SpongeBob, faqat yashil rangi. U sariq bo'ladi, a? Nima variant? Film ko'rganmisiz-ku? SpongeBob. Kvadrat yo'q. O'ylab ko'ringlar. Marhamat. SpongeBob. Multfilm qahramonini chizib qo'ydingmi? Rosa o'xshabdi lekin. Multfilmmi bu? Mag'rurbek zo'r. Kvadrat multfilmi yaxshi ko'raman dedi, o'shandagi bosh qahramon, to'g'rimi? Nomi? Men u multfilmni ko'rmaganman. Kvadrat-a bu. Kvadrat. Kvadrat multfilm bo'lgandan keyin bosh qahramon kvadrat bo'ladi. To'rt burchak shaklidagi multfilm qahramon deymiz. Sizlar? Biz SpongeBob deymiz. SpongeBob bu ana machalkami, gubkimi bu film degan. Qaqajon jamoasi to'rt burchak shaklidagi multfilm qahramon deyishdi. Bolajon jamoasi esa SpongeBob. U ham multfilm qahramoni. To'g'ri javob? SpongeBob. Hop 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 SpongeBob. Bolajon jamoasi 5 ballni qo'lga kiritdi. Bitta Ashxobodga bilet o'zining. Barakallar. Yashang. Keling. Sal tushunsa bo'lar ekan bu bolalar rasmiga. Mashhur yigit bo'ling. Ismingizni ayting. Olabek. Mevalarni yaxshi ko'rasanmi? Sanjar. Limon achig'i. Yoqadimi? Kivi chizding bo'lmasam. Kivi yoqadimi? Bolani verbovka qilmanglar. Bolam keldi. Etib qo'yma. Qilmanglar. Variant o'ylab turinglar bungacha. Sekin, Nargis, sekin bolajonni o'rab o'tdi. Qani yaxshi ko'rsam shuni. Nima uchun aytgan bo'lardik? Qani Oydin. Ozodbek. Svetofor. Qovun tarvuz. Men shunaqa bilgan bo'lardim. Siz ham o'zingiz haqimda. Nima dedingiz? Siz nima dedingiz? Sizlar variantingiz qovun tarvuzmi? Archani o'yinchog'i bo'lishi ham mumkin. Bo'ldi archani o'yinchog'i. Archani o'yinchog'i? Ha, girlandalarda o'sasizmi? Hozir biz boshqa narsa aytamiz-da, keyin bu qovun tarvuz deydi. Yaxshi. Biz endi har xil rangda ko'p tokchalar bor-ku, ko'p tokcha deb o'ylayapmiz. Ko'p tokcha. Sizlarda archani o'yinchog'i. Ana endi muallifimiz to'g'ri javob aytadilar. To'g'ri javob? Ko'p tok. Ko'p tok. Ko'p tok. Mana. Mana so'nggi rassom qizimiz chiqdilar. Kamalak. Kamalak. To'ndo bo'lmadi. Kamalak. Ismingizni aytasiz. Mubina. Boshingga taqadigan narsa olib keldingmi qizim? Qani, nima ekan? Mubina, yangi yilni yaxshi ko'rasanmi? Boshingga taqinchoqlar taqasanmi o'shanda? Ha, biz variantimiz keyin aytamiz. Hamcha pruzhinami? Yo, zakolka, abadok, abadokmi? Bayroqdan abadok. O, zo'r qoya bo'ldi. Bayroqdan abadok. Siz nima deysiz? Abadok ham o'xshatdi, menga parashutga ham o'xshatdi, shunaqa tasvirdagi. Yo, abadok. Qaysi variant? Abadok. Abadok. Az abadok. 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 Men bitta savol beray qizimga. Men? Qizim, musiqa eshitasanmi? Naushnik, quloqchin. Bizning variantimiz. Qo'shilasizmi? Mana, qizuv variant, ikkala o'yinda qizuv variant bo'ldi. Xo'sh, eng qizig'i bolajon jamoasida abadok, abadok degin. Abadok dedi bolajon, yo'q dedi. Diqqat, bu yerda nima tasvirlangan? Raduga.
Kemalak. Kemalak. Rahmet. Barakallah. Kemalak. Burak. Bu şartımızda, bu şartımızda hoş 10'ga 5 balını kolge kırıttıp galiblikini Kakacan cemaası gülüp ap gitti. Kiçkintoy cemaası ise 5 bal falan kaldıydı. Hala hemen o aldığında. Hala aldığında yine bir iki de şartlarımız kırıttı. Bu şartımız öz nihayesine yetti. Navbatdagi shartimiz qani top deb nomlanadi. E'tiboringizni monitorga qaratishingizni so'raymiz. Marhamat. Hammasi juda oddiy. Biz cho'ntilgan so'zlarni toping. Agar topolmasangiz, shunasi berilmaydi. Ana shunaqa gaplar. Hay jonim, ana shuni. Azizlar, e'tiboringizga 3ta video lavha beriladi. Üçte video lavhada sizler bolajonlarimni qaysi so'zni aytayotganliklarini topishingiz kerak bo'ladi. Demek birinchi lavhaga e'tiboringizni qaratasiz. Marhamat. Fontanlarda bo'ladi-ku. Ana parklarda bo'ladi. U temirdan qilingan bo'ladi. Temirli plastmasslardan qilingan bo'ladi. U odam shaklidan bo'ladi. Toshda yashilligan bo'ladi. Kraska bo'yalgan qilinadi. Ularni multfilmlarda ko'rganman. Ana qatradi bir, ana qatradi. U o'tirgan turgan bo'ladi. Uning ichida suvam chiqadi. Hayvonlarniki ham bor, odamlarniki ham bor, kitobdan qilinganlari ham bor. U shamol o'tdan ko'rinadi. Katta bo'ladi, qo'li mamando bo'ladi. Yer sharini ko'rganman. U tumaloq bo'ladi. Vafsim katta bo'ladi. Unda gul qo'yiladi. U katta jonlarda bo'ladi faqat. Man sherligini ham ko'rganman. Sherini nimadadir ishini tegidi. Bilmayman nimaga ishini tegidi. Mushukligini ham ko'rganman. Mushukli suvni ichdi dedi. Yaltirab turdi. Hamma tergan uchun sen uchun yaltirab ketgan. Bolhalarda yig'layotgan bo'ladi. Yig'layotganini ham ko'rganman. Kema unda tushunaman. Bittasi mani buvimni do'stiydi. Prosta buvimni do'stiga yomon bordi. Ularni rangi oq. Jigarining ayiq rangi. Delfinni rangi ko'k. Samolyotdan ko'rinarkan. Juda ham katta bo'linarkan. Burgut bo'lsa. Yig'layotgani ham bo'larkan. Buvisiga o'xshagani ham bor ekan. Mushugiga o'xshagan. Parkda ham bo'ladi dedim-a? Men haykal. Sherliklari ham bor ekan. Haykal. Santarlarda bo'ladi. Mushugiga ham bor, kuchugiga ham bor. Nimagadir sherliklar eshigini tegida turar ekan. Haykal. Haykal. Bu qaysi so'z? Bolajonlar qaysi so'z atrofida aylanishdi? Biz qaraganda ham bor dedi. Biz topdik. Mana Muslimbek bitta variant aytdi, menga yoqtish. To'g'risi men topganim ham yo'q. Qaysi variant? Haykal. Haykal varianti. Haykal haqida gap ketdi. Chunki hayvonligi ham bor, odamligi ham bor. Bu jon haykali ham bor. Fontanda ham bo'ladi deyshtdi, suv ham chiqadi. Samolyotda ko'rinadi. Ozodlik haykallari bemalol ko'rinadi. Men borganman, o'sha anaqadan uchuv Nyu-Jersey. Nega tuya emas? Sizdan uchib o'tasiz. Hozirgi zamonaviy tuyalar borki, hattoki o'sha sherga o'xshatib ham yasashadi. Tuya, gul tuyalar. Eshon tagida sherliklar turadi deyshtdi. Yo, gul tuya samolyotdan balandroqda ko'rinmaydi. Haykal to'xtadi. Qaray qildim, mayli, xo'sh, az. Bo'lmasa rasmmi? Rasim. Haykal bu bir tomsi yok. Belki oyuncağıdır ya ki nima deydi? Samolyotdan ko'rinadi. Oyuncağı ham bo'lishi mumkin. Temir sharidir. Yer xaritasi mi? Yer xaritasi haqida ham gapirdi. Xo'sh. Ichida gapirdi o'sha variant. Javob bo'lmadi mana shu hozir gapirishganning ichida. Javob aytishmaydi. Xo'sh, so'z atrofida aylanishi. Yer xaritasida. Javob. Demak, samolyotdan ko'rinadi. Yer xaritasi samolyotdan ko'rinadi. Yo, endi bilmasam nimaga yer xarita keldim. Eli qush deymizmi? Qush samolyotdan ham ko'rinadi, qush ko'rinadi. Davlat chiqish. Yonda uchib yursa ko'rinadi, to'g'ri? Faqat motori kirib ketmasin. Qush. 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 Demak, qabul qildim. Bu so'z diqqat qilasizlar. Osmonda ham, eshikning tagida ham, tomda ham ko'p joyda ko'rgansizlar.
Haykal, haykal sözüydü hakikaten. Haykal sözüydü. Brezilya'da şimdi turgan haykalları hatta bir samanında hem görünedim. Ana indi, nöbetteki lafıge ahmet veresiler. Bolajonlarım, kayısı sözünü sizge çüşündürüşmü. Üçteydim. Merhaba. Konuşup Kudan'ın anlıkası var, kekin anlıkası var, şengi okşuken böyledi. O kare, kekin, kekin ak koşulgen. Maşla tamime onu. Rahmcan mekin, adam. Batıra mekin, ayım. Ağulgülkeneyim, gülükeneyim, işle tolşadı. Karış varayım edip kesim, sen halı keçkinesin. O dini karış etken vaktin gelişadı deyişadı. Şen uçum ben onu işletmeyim ha. Kaldı, bırağımızda aklan gitti, endi kullan gibi olup kaldı. O bana mamın da üstüde her hınarsalar yapar. Ben onu aldı ki, başka korkamam. Kaç günü kalan olsa bilmiyim ha. U hammani uyida bor. U ozgina sihrli bo'ladi. Har xil rangdan bo'ladi. U sihrli chunki oyimizga yordam beradi. Yunasani bor qiladi. Tok bo'lmasa u ishlamaydi. Tok bo'lsa ishlaydi u. Uni ko'tarib yursa ham bo'ladi. U chunki kichkina. Men sizlarga darhol yordam beraman. Bu uy ro'zg'ori buyumi. Gaz plita. Lekin ko'tarib yursa bo'ladi, deyapti. Может, qozondir, lekin toksiz ishlamaydi degancha gaz plita-da. Mikrovalnovka yoki gaz plita. Mana kichkina gaz anaqali bor-u? U sehrli yo'g'dan bor qiladi. Ovqatda yo'g'dan bor qiladi. Bola uchun sehrli gaz plita. Qozon. Mana kichkina to'rburchakli-chi? Tokka bizda variant bor. Qani? Mikroto'lqinli pech. Xo'p. Qabul qilaymi? Qabul qiling. Men. Knopkalar ko'p, bos ishlamay qoladi, san ishlatmaysan hali derkan. Nega to'lqinli pech ko'tarib yursa bo'ladi? Bunaqa funksionalni. Qabul qildim. Bizda mamlaqa gaz plita bor-u, kichkina to'rburchakli, uning ham knopkalari bo'ladi. Dosi siz jiziz qiladi, suv bo'ladi. Endi bu bulaga qo'shilayotgan bangi keldi siz aytgan narsa. Gaz plita. Sen hali kichkinalik qilasan deganda qo'li kuyishidan o'yladi-yo mani. Bu mikroto'lqinli pech har xil, lekin bu ham apasmi? Tok, tok bor narsaga hali kichkinalik qiladi. Bu ham to'g'ri. Har xil rangda bo'ladi. Dazmol endi kiyadigan bo'ladi. Variant deyim. Bo'ldi. Har xil rangda uy ham shunaqa tegi yonadi-yu. Gaz plita bor, boshqasini aytib qo'ydi xolos. Gaz plitasini aytishdi. Men gaz plitasini qabul qildim. Sizlarda mikroto'lqinli pech. Bir narsaga ahamiyat bermasdi. Qo'l bilan ko'rsatib qo'ydi. U dumaloq. Qozon. Yo'q. Plisos. Bo'ldi, qabul qilinmaydi endi javoblar. Bu ayollarimiz uchun juda ham qulay bo'lgan multivarka, multivarka edi. Multivarka o'zbekchasiga, o'zbekchasiga multi pishirgich deydi. Bemalol ko'tarib yursangiz bo'ladi. Qozonda lekin ikkalamiz aytganimiz o'rtasi. O'rtasi. Bormi? O'rtasida. Ikkalamiz aytganimiz o'rtasi. Qozon lekin to'pga to'g'ri-yu, lekin aniq javobni aytdi. Rahmat. Ajoyib. Endi to'rsini aytaymi? Ochig'ini aytaman. O'sha multivarkada ovqat pishirguncha undan ko'rasiz. Voy, allaqachon 2 marta qozonda pishirgan. Yoki o'tinda. Endi bu o'tinda. Sovg'aga qulay yo'q. Sovg'a qilib berishadi ko'p joyda multivarka. Lekin men masalan o'zim pishirib ko'rmayman. Eng so'nggi videoga nazaringizni qaratmoqchiman. Marhamat. U bo'lmasa hech qanaqa ishga kirolmaydi. Kitob o'qishim kerakman uning uchun. Yozishlarni o'rganishim kerak. Faqat 5 bahoga o'qishim kerak. Boshqa kasbchiligim kerak. Masalan, oshpazga kerak. Yana tish doktoriga kerak. Bozorchiga kerak. Bozorchiga ayni kerak, chunki bozorchi hisob kitob qilish kerak. Yomon o'qisa ishga olmaydi. Kambag'al bo'lib qoladi. Bo'p kitob o'qisa, o'shanda kasal bo'lib qoladi. Yomon o'qish kerak emas, yaxshi o'qish kerak. Yomon ham o'qisa, o'shanda ko'zi pilpilab qoladi. Kechagi o'qishni planshet bilmaydi. O'qishni bilmasa, yana bog'chaga chiqadi. Bog'chada yuraveradi, yuraveradi, katta bo'lsa ham bog'chada yuraveradi. Adam o'lganda ham bog'chaga o'tiraveradi.
yaxşı okuması da dvoyka bastardım. Ayız yaxşı okusu da dvoyka kimiydi. Kup bilse yaz kod da olaydı. Otkan odadı, otkan odadı kod da bulup gitardı. Aha. Turta harplama. Tı, sı, kı. Mana otum ne harapta başlanadı. İşirlerde çıralı okuş kereği. Çıralı okuş için uşa kereği buladı. O her daim kereği buladı. Katta bu kengeyem, küçükken bu kengeyem. O bilen bahçede çoğulansı vardı. Hakat rasımla bile. O cüdeyem cüdeyem kereli narsı. Eğer mektepki çıkansa, o diye otursa, otursa, kolcu çıkansa, o narsı bu mıydı? O ayrıca nayı boyan paytta boyan buluş. Mümkün. Uruş başladı bu miydi çünkü hem uruşta buladı. Ne vaxtları bu miydi? O cüdem kımmet duradı. Aynı saatten önce köpür yakış gereği. Çöldü çalgı doğdu zaman. Hoş, bolajanlarım kayısı sözünü sizge çüntürmakçı buldu. Kalam mı, ruçka mı? En asasiyisi otanalı ünersiki pul yakış gereği. Uşenge mi ağzı ikilenip kaldım? Ne kımmet nersi değil mi bize de? Hamaki kere, targit. En kımmet narsın değil mi? Otanalı yığış kere. Kim bu mesela? Kambakal bu kadar kambiz. Yok, hiç telefon. Muslim Bek'te variant var. Birinci etsek bu uğradı mı? Hayır. Bilmiyorum. Sıla'da bu sayıda öyle. Yok, bilmiyorum. Bilmiyorum. Lekin bizi uzumuzda kança variant vardı hazır. Uzum sorçuk oturumuz. Büyüm ya ki... Muslim Bek bilen gelsin. Yok. Yok ha? Yüdeyem lekin tecrübeye gelen. Nemet yaparsan doğru çıkıyor. Cüdeyen Balacan, Yiğit Bolu. Cüdeyen Balacan. Biz bilim diyen toktamge geldik. Bilim? Bilim. İşte yani otonomuz çok sertleşedi. O bu mesela çıkart ki işgeyem kere bu miydi? O kargeyem kere, yaşgeyem kere. Hama sahage kere diye bilim. Hama sahage kere. Bilim diyeyim. Bilim diyeyim. Bir de kısaca çıkıp bana ismim Nazokat. Turta harf getirdi dedim. Yeni çalgı diyor. Tutuklu yazıyor. Yani kere alıp. Kabul kıldım bilim. Sıla'da. İlim. İlim. Hop. İlim. Bilim. Sizi cemaiz ilimde, sizi cemaiz bilimde. Bilimde. Şu sözde kaldı ile. Bana telefon diyeyim bana her zaman. Kabul kıldım kilo bilen cevap ile. Bu talim. Talim sözüydü. Talim sözüydü. Bilim de talim. Yok. Sinonim mas mı bu? Yok. Bizge anıgıran kereyi buladı. Bu talim sözüydü. Bu şartımız hem öz nihayesine yetti. Dikkat kılamız da bu şartımızda Kakacan cemaası 10 balını kolge kırdı. Nabattaki şartımızı götemiz. Kim tez durak deyip nomlanadı itibarınızda monitörge karıtas. Merhamet. Biz kalacağımız. Lekin siz sözünü çöntülün. Fakat itimiz sahtırak çöntülün. Halkalar kanı kettik. Bu şartımızı cüdeyem onson hazır tuttu. Bolacağımı taklif etemen. Kartışkalarına sözler yazılırken sile şu sözlerini bolacağlarımızı çüntürüp bir şeyle geri. Geriyle bolalım. Hamasını mı? Hop, dikkat. Ketti, vakit ketti. Tepeden su düşerdi. Kol bu kez adı istiyle. Zontiyle mi daha açasın? Zontiyle tepesi gibi mi açasın? Mı açasın? Hamela uyladı bor, oyun oynayısıyla oturup, knopkalar... Yok, knopkalar bor, ekranı bor, oyunla bor. İşam kısa boladı. Yana. Telefonu kattasını mı? Telefonu kattasını mı? Torbırçı boladı, televizör giyem bu. Kengisiz. Yana. Kengisiz. Ha? Kengisi yottu. Ne ya kattasını mı? Yok, az kettin. Bu kompüter, malacız. İlkeyen, o yiydiken ders. Açken indi kuzin, kuzin yaşlanadı, yığılıysa. Yığılıysa. Ana, malacız. Koçada borseli, kızı sarı, yaşı, moşine toktiydi. Demek ki toktiydi moşine. Yok. Moşine kep toktiydi. Yana. Malacız, metafor. Tepeden uçseli boladı. Bunda uçup gelesin, samolyottan sakriydi. Bunda böyle uzayan uçup gelesin. Adam ne kadar uçarlıydı? Yana. Bana dumala boladı. Samolyottan sakriydi. Gitti, törtte, aziz bir dakikada törtte sözü tapıştı bana çoğulları. Joylanıya gelin bana sizi, malatsı. Barakallı, benim benim. Kompüter! Dikkat. Vakit gitti, başladık. Onu şişirse boladı, oynasa boladı. Doğru. Yaşasın. Barakallı. Hop.
mamlak qilib yuradi, pup-pup deydi. Poyez topishdi. Poyez to'g'ri. Yesa bo'ladi, dumaloq bo'ladi. Tandirga yopiladi. Tandirga yopiladi. Aha. Ha, unda futbol o'ynasa bo'ladi. Katta bo'ladi. Katta joy. Futbol o'ynasa bo'ladi degan joy nima? Stadion. Hop. Unda narsalarni bog'lab qo'ysa bo'ladi. Yo'q, sakratsa bo'ladi. O'shani kattasi. Kattasi chipni qalin nima edi? Qancha bu? Sakratsizlar-ku. Kengisi yo'q. Aha. Hop. Kengisi. Unga qarab o'zingizlarni ko'rasizlar. Yo'q, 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 o'zingizni. O'zingizlarni ko'rasiz. To'g'ri. Oyna. Uni sichqonlar yaxshi ko'radi. Tommy Jerryda Jerry yaxshi ko'radi. Yesa bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Ikkita sutki. Ha, yo'q, bitta. Aylangani boradigan joyimiz qayt. Attraksionlar. Men afsus vaqt tugadi. Bir daqiqa mobaynida Qaqajon jamoasi imkon qadar 7 ta to'g'ri so'zni topishdi. Barakalar, katta rahmat, sog' bo'linglar. O'ynab chiqib ketamiz, xursand bo'laman. Biz hamma ham bo'lmaymiz. Diqqat qilasizlar, bu shartimizda Qaqajon jamoasi g'olib chiqdi va 10 ballni qo'lga kiritdi. Ana endi navbatdagi eng so'nggi shartimizga o'tamiz. Sehrli ko'zgu deb nomlanadi. E'tiboringizni monitorga qaratasiz, marhamat. Ko'zguga qarashni yoqtirasizmi? Bu yal ko'zguda o'zingizni emas, bizni ko'rasiz. Bola bo'lishga tayyormisiz? Shunda boshladik. Xo'p, jamoadan bir ishtirokchini taklif etamiz va ro'parangizga men o'z yordamchimni ham taklif etaman. Ko'zgu. Ko'zgu bo'lib, bolajonimizni harakatlarini takrorlashingiz kerak bo'ladi. Aziz, marhamat qilasiz. Va Qoyil qolish kerak. Rahmat qizim. Rahmat. Ha, tomoshabinlarimiz ham kuzatib turishgan bo'lishsa kerak. Qaqajon jamoasi biroz aktiv faol bo'ldi va shartlarimiz ham o'z nihoyasiga yetganini men ta'kidlab o'tmoqchiman. Bugungi g'oliblikni biz Qaqajon jamoasiga berishga majburmiz. Ballarni deyarli barchasi sizlarga nasib etdi. So'nggi mana shu sehrli ko'zgu shartimizda 10 ballni yana qo'lga kiritdinglar va g'oliblikni barchasini sizlarga taqdim etamiz. Biz esa Wanted savdo belgisi tomonidan taqdim etilgan sovg'alar bilan bugungi mehmonlarimizni siylaymiz. Wanted savdo belgisidan mana bu ajoyib shirinliklarni Ulug'on sizga taqdim etamiz. Rahmat. Azbek sizga rahmat. Hop, Nargiza, marhamat, g'oliblik. Rahmat. Shoh sipasi muborak bo'lsa, marhamat. Zimbey mana bu sovg'a sizga. Va bugungi o'yinimizda ishtirok etganingiz uchun barcha mehmonlarimizga yana bir bor tashakkur e'lon qilamiz. Agar imkon bo'lsa, bolajonlarimizni barchalarini sahnaga taklif etaman. Bolajonlarimizga ham ajratilgan mana shu sovg'alarni o'z qo'lingiz bilan taqdim etsanglar. Maylimi? Kelinglar bolajonlar. Marhamat. Jonidan joni. Mana. Mana. Kimga yetmadi yana? Mana oxiri mana. Marhamat, ana olasizlar. Mana oxiri. Hammaga sovg'a yetdimi? Bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etganingiz uchun siz aziz mehmonlarimizga katta tashakkur e'lon qilamiz. Bizga esa ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Navbatdagi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'ling deb qolamiz. Omon bo'linglar. Shovqin solmasin baribir bola shirin Ular hali yosh buncha gaplarini tushunmaysiz Dili chuchuk bo'lsa ham baribir bola shirin Ular juda ham kuchli
siz qancha yig'lab bo'lmasin baribir bola shirin ota ona erkasi bu bir jonlar ermanga qancha injiq bo'lmasin baribir bola shirin